Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Özbekistan'da katta bir judolik, ya'ni dini idora raisi Müfti Usmonxon domla vafot etganlari xabarini eshitib qoldik. Alloh taolo u kishini o'zining rahmatiga olgan bo'lsin. Xato kamchiliklarini Alloh taolo o'zi kechirgan bo'lsin. Yaxshiliklarini o'ziga hamroh qilgan bo'lsin. Butun O'zbekiston xalqiga, xossatan u kishining ahli oilalariga biz jamoamiz nomimizdan bir taziya izhor qilamiz. Alloh taolo u kishini o'zini rahmatiga olgan bo'lsin, gunohlarini mag'firat qilgan bo'lsin. Bu dunyo shunaqangi bir o'tadigan dunyo ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlari kabi ummatimning yoshi o'zi 60-70 yosh bo'ladi deganlar. 70 yoshdan oshadigan odam kam bo'lar ekan. Bir sabab bilan u bo'ldi, bu bo'ldi, bir bahona bilan inson dunyodan o'tib ketaverar ekan. Xuddi shunday hammamiz uchun bu narsa ibrat, hayotni qanchalik darajada bir qisqa ekanligi hammamiz uchun juda ham katta bir ibratli narsa. Shuning uchun ham doimo inson o'limga tayyor bo'lib yurish kerak va inson insonga g'animat ekanligini inson his qilish kerak. Doimo Alloh subhanahu va taoloning mag'firati, rahmatidan umidvor bo'lib yashashimiz kerak ekan. Alloh subhanahu va taolo o'tganlarimizni g'ariq rahmat qilgan bo'lsin, gunohlarini kechirgan bo'lsin. Inshaalloh hammamizni ham Alloh subhanahu va taolo o'zining huzurida Firdavs jannatlarida rahmatiga olgan kishilardan qilsin. Allohumma amin.